Mana bizni mahsulot. Logotipim bor mana bu yerda. Mana yana bitta, bilmayman nima narsa bu. Buni olganlarga bizlar sog'ligi uchun javob bermaymiz, aytib qo'yay. O'zlaringiz xohlasangiz oling, xohlamasangiz olmang. Bu bizga qiziq emas. Mana bu mahsulotga bizlar javob beramiz. Bizni mahsulot Tarento, patentlangan, hujjati bor hammasi. Bu mahsulotni xohlasangiz oling, lekin bizlardan so'ramang, biror narsa bo'lib qolsangiz. Tushundingizmi? Mana shunday narsani olib kelib berishdi bizga. Qaysini olaylik? Tarentonimi, Biotornadonimi? U xohish sizlarniki. Tushundingizmi? Tamom. Bizlar Biotornado deganiga вообще javob bermaymiz. Bizlarni oldimizga kelib ham o'tirmanglar. Buni olgandan keyin. Kelishdikmi? Kim sotgan bo'lsa, o'sha javob bersin. Bizlar mana bu mahsulotga javob beramiz. Bizlarda доставка xizmati yo'q.